Navruzning boshlanishi bevosita tabiat bilan bog'liq, borliq esa albatta insoniyat bilan chambarchasdir. Albatta, hududlarda o'tkazilayotgan bayram shukuhini aholining yuz ko'zlaridan ham ko'rish mumkin. Navroz eng qadimiy va milliy qadriyatlarimizni o'zida aks ettirgan boqiy bayramdir. Navroz ruhi falsafasi insonlarni tabiat bilan uyg'un yashashga, jamiyatimizdagi mehr-oqibat, do'stlik va o'zaro hamjihatlik muhitini yanada mustahkamlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Darhaqiqat, to'kinlik va rizq-ro'zimiz ramzi bo'lgan Navroz olam tantanalari vohamizning Sariosiyo tumanida ham o'zgacha intiqlik, ko'tarinki kayfiyat bilan kutib olindi. Navruz saylida milliy madaniyatimiz, urf-odatu an'analarimizni o'zida aks ettirgan milliy ko'rgazmalar namoyish etildi. Folklor jamoalari ijrosidagi kuy-qo'shiqlar, ulan-ulaparlar, kelin salomlar, milliy raqslar bayramga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Kuragi yerga tegmagan polvonlar ishtirokida kurash musobaqasi tashkil etildi. Unda vohamizning turli hududlardan tashrif buyurgan polvonlar turli vazn toifalari bo'yicha o'zaro kuch sinashdilar.